keyingi misolga o'tamiz tengsizliklar sistemasi a grup biru bir, bir. tengsizliklar sistemasini eng katta butun yechimini toping deb ushbu misol berilgan yani. demak bu misolni ishlashda tengsizliklar mavzusida o'rgangan bilimlarimizni barchasini qo'llaymiz birinchi bu yerda faqt ikkita tengizlik berilyapti bir birinchi birinchi tengsizlikni ishlab olamiz minus ikkiga bo'lib yuborsak x katta minus o'n birdan degan ifoda hosil bo'ladi va bu yerdan ksni topsak xs kichkina to'rt ifoda kelib chiqadi va birinchi tengsizlikni javobini ko'rsatamiz minus o'n birdan katta ketter deyapti katta sonlar o'ng tomonda bo'ladi o'ng tomondagi barchasi demak mana bu tengsizlikni javobi bo'ladi ya'ni birinchisining javobi bu bo'ladi ikkinchisini javobi esa to'rtdan kichkina deyilyapti demak mana bu oraliqdagilar ikkinchisining javobi bo'ladi mana bu belgi mana bu belgi umumiylikni bildiradi ya'ni ikkita javob uchun umumiy javob qaysi bo'ladi desa albatta kesishgan joyi ya'ni minus o'n biru to'rt oraliqda bo'lar ekan